Yillar o'tib ketdi, ulg'aydik biz ham. Kimdir ro'zg'or dedi, kimdadir tashvish. Lekin bir qo'ng'iroq, bitta SMS yana jam qildi bizni o'sha родной lar. Davralar to'rida endi yoshlar bor, biz esa chetroqda suhbat quramiz. Eski xotiralarni bir-bir eslashib, yana o'sha bolalikka qaytib boramiz. Garchi vaqtimiz kam, kam ko'rishamiz, diydorlashgan onda dard bo'lishamiz. Sotqin dunyoda eng sodiq qolganmiz. Sizni yo'qotmayman, eski родной larim.